İkinci kısım. Erta tajribaning ta'siri. Muhimi ta'lim va tashqi muhit. Genlar emas. Avvalgi bobda go'dakning uxlab yotgan qobiliyatlari haqida gapirgan edim. Navniholdan daraxt o'sadimi yoki g'unchaday go'zal gul? Bu sizning unga qanday shart-sharoit yaratishingiz va qaramog'ingizdagi go'dakka qanday e'tibor ko'rsatishingizga bog'liq. Mening fikrimcha, bola rivojlanishida ta'lim va muhit irsiy xususiyatlarga nisbatan ko'proq ahamiyat kasb etadi. Yaponiyada tug'ilganidan boshlab har xil oilada voyaga yetgan egizaklar bilan bir qator tadqiqotlar o'tkazildi. Natijalar shuni ko'rsatdiki, egizaklar onadan bir xil genni olgan bo'lsa ham, turli sharoitda va har xil odamlar tomonidan tarbiya qilinsa, bir-birlaridan xulq-atvor va qobiliyat jihatidan farqlanadi. Eng muhim masala, ta'lim va muhit bolaning yashirin qobiliyatlarini jadallik bilan rivojlantira olishida. Javob tariqasida olimlar tomonidan turli sharoit va usullar orqali o'tkazilgan har xil tadqiqot natijalari olindi. Bundan tashqari, maktab ta'limidan qoniqmagan ota-onalar farzandlarini o'zlari o'qitishlari borasida ko'pgina dalillar mavjud. Shuningdek, kuchuk va maymunlar bilan o'tkazilgan tadqiqot natijalari ham bor. Endi men o'tkazilgan bu tadqiqotlarning ba'zilarini muhokama qilmoqchiman. Olim otaning farzandi hamisha olim bo'lavermaydi. Men ko'pgina onalarning o'g'limda otasiga o'xshab musiqa ohanglarini ajratish qobiliyati umuman yo'q yoki turmush o'rtog'im yozuvchi, shuning uchun farzandimiz yaxshi insho yozadi deganlarni eshitaman. Albatta, bir maqolda aytilganidek, olma daraxtining tagiga olma tushadi yoki Yaponiyada aytishganidek, piyozdan atirgul o'sib chiqmaydi. Biroq, olim odamning bolasi olim, sozandaning bolasi sozanda bo'lganiga ham misollar ko'p. Ammo bunday holatlar ham bolalardagi yuksak qobiliyatlar genlar orqali o'tganini anglatmaydi. Ehtimol ular tug'ilishdan boshlab otalari kasbini davom ettirishi zarurligi uqtirilib, tarbiya qilingandir. Ota-onalar tomonidan yaratilgan tashqi muhit bolaning muhitiga aylanadi. Bu muhit bolada qiziqish uyg'otib, ota kasbiga doir bo'lgan qobiliyatlarni rivojlantiradi. Agar qobiliyatlar rivojlanishida irsiy xususiyat hal qiluvchi omil bo'lganida, bolalar nasldan naslga o'z otalari kasbini meros qilib olgan bo'lar edilar. Ammo hayot ancha qiziqarliroq. Olimning o'g'li skripkachi, shifokorning o'g'li yozuvchi bo'lgan holatlar kam emas. Doktor Suzuki'ning sevimli shogirdlaridan bo'lgan Berlin radio orkestr konsertmeysteri janob Toyota Koji va Amerika Oklahoma simfoniyasi konsertmeysteri janob Kobayashi yoshligida yaratilgan musiqaviy muhit sababli hozirgi kunda mashhur skripkachiga aylanganlar. Atrofingizda yashayotgan odamlarga nazar solsangiz, iste'dodli ota-onalarning farzandi doim ham ulardek qobiliyatli bo'lmasligini ko'rishingiz mumkin. Jamiyatda bunday bolalar noqobil farzand deyiladi. Bunga sabab bolaning yomon bo'lganligi emas, bolaligidagi muhit uni shunday noqobil farzand qilib qo'yganidir. Aksincha ishyoqmas va aroqxo'r otadan tug'ilgan bola ajoyib muhandis yoki rassom bo'lishi mumkin. Qora kalxatdan lochin tug'ildi deyilganidek, inson qobiliyati tug'ma, orttirilgan bo'lmaydi. Uni voyaga yetkazgan muhit yaratadi. Aslida qora kalxatdan lochin tug'ilgan emas, qora kalxatga lochin bo'lib yetishadigan muhit yaratilgan. Aynan tashqi muhit ta'siri va hayot tajribasi natijasida tug'ilganida bir xil bo'lgan bolalar turli qobiliyat va fe'l-atvor bilan ulg'ayadilar. Boshqacha qilib aytganda, ota-onaning kasbi va qobiliyatlari farzandning qobiliyatlari va fe'l-atvori shakllanishiga bevosita ta'sir ko'rsatmaydi. Faqat aytish mumkinki, shifokorning o'g'li shifokor bo'lishiga sabab bola dorilar hidi, oq kiyimdagi odamlar va bemorlar bor muhitda tarbiya topishidadir. Inson bolasi bo'lsa ham, hayvonlar orasida tarbiyalansa. Itning bolasi it, bo'rining bolasi bo'ri bo'lganidek,
odam borasi ham odam bo'lishi aniq va ravshan. Lekin muhit ta'siri sababli bu aniqlikka mos kelmaydigan bir hayotiy misol keltiraylik. Bu yosh opa-singil bo'rilar Amala va Kamala voqiyasidir. Bu haqda muqaddimada ham biroz to'xtalib o'tganman. 1920-yil oktyabr oyida Hindistonning Kalkutta shahri janubi-g'arbidan taxminan 110 km uzoqlikdagi o'rmonda bo'ri g'orida inson qiyofasidagi ikkita hayvon borligi to'g'risida mishmishlar tarqaldi. Missioner sifatida kelgan er-xotin ruhoniylar buni eshitib, g'orni tadqiq qildilar va uning ichidan ikkita hayvonni topdilar. Ular shubhasiz inson bolalari edi. Yoshlari taxminan 8 va 1 yarim yoshda edi. Hayvon emas, inson bo'lgan opa-singillarga Kamala va Amala deb ism qo'yilib, Midnapur o'z qarmog'iga olib, insoniy ta'lim bera boshlaydi. Er-xotin cheksiz muhabbat va sabr bilan opa-singillarga insoniy fazilatlarni singdirishga har qancha urinishmasin, go'dakligida bo'rilar tarbiyasini olgan opa-singillar avval boshda bo'rilarga xos xatti-harakatlardan voz kecha olmadilar. Uy ichida to'rt oyoqlab yurib, odam qo'lini cho'zsa sakrab kelar edilar. Kun o'rtasida qorong'u xonaga kirib, bo'ri kabi ovoz chiqarib uvullar, devorga yuzlanib bukilib yotar, kech tushishi bilan g'amgin uvlay boshlar edilar. Ovqatlanganda ham aynigan go'sht, tirik jo'jilarni yer edilar. Shunda ham er-xotin sabr-toqat bilan kutishdi. 2 oy o'tgach, Amalaning bu deb tili chiqa boshladi. Ammo 1 yil o'tib, u vafot etdi. Opasi Kamala esa 3 yil o'tib, nihoyat odamlar kabi qaddini tutib, ikki oyoqda yura boshladi. Lekin teskari harakat qilayotganida 4 oyoqlab yurish odatini tashlay olmadi. Insonlar orasiga qaytganidan so'ng 9 yil ichida o'rgangan 45 ta so'zdan boshqasini gapira olmadi. 17 yoshidan vafotiga qadar aqli 3.5 yosh darajasida qotib qoldi. Shunga o'xshash yana bir voqea bor. Bu Afrikaning Mozambik Respublikasi changalzoridagi hodisadir. Bir kuni yoshgina ayolning yangi tug'ilgan chaqaloqi yo'qolib qoladi. Shundan bir necha oy o'tib, gamadrillar orasida gamadrill ko'kragiga yopishib olgan odam bolasi topildi. Gamadrilldan bolani qaytarib olishga har qancha urinmasinlar, uni tortib ola olmadilar va oxiri taslim bo'ldilar. Shundan so'ng 19 yil bola odamlar orasiga qaytmay, gamadrillar bilan 19 yil yashadi va boshqa gamadrillar bilan to'da boshlig'i mavqei uchun kurashib, gamadrillar xo'jayiniga aylandi. Keyin u o'ziga daraxt tepasida uxlaydigan joy qurdi. Panjarali kichik uychada mukammal qayta ta'lim olishni boshlagan gamadrill bola nihoyat narsalarni qo'lda yeb, ikki oyoqlab yuradigan bo'ldi. Ma'lumot uchun, gamadrill yirik maymunlarning bir turi. Hali erta deyishimiz bolaning o'sishiga xalaqit beradi. Biz farzandlarimiz o'sishidagi mayda-chuyda o'zgarishlarni to'liq anglay olmaymiz. Chunki ularni har kuni ko'ramiz. Ular esa biz o'ylaganimizdan tezroq rivojlanadilar. Professor, rivojlanish psixologiyasi bo'yicha dunyoga mashhur shvetsariyalik mutaxassis Jan Piaget 3 farzandining rivojlanishini kuzatib, o'sish bosqichlari nazariyasini yaratdi. Uning kitoblarini qancha ko'p mutolaa qilsam, rivojlanishning har bir bosqichida to'g'ri ta'lim va muhitning ahamiyatini chuqurroq his etaman. Piaget kuzatuvlariga ko'ra, yangi tug'ilgan chaqaloq og'ziga tushgan narsani so'radi. Ammo tug'ilganidan 20 kun o'tib, faqat sutni ichadi va uni qat'iyat bilan talab qiladi. 3 oydan so'ng go'dakda biror narsaga, masalan, yotoq tepasida osilib turgan o'yinchoqqa yetishish va ushlash istagi rivojlanadi. Chaqaloq buni katta ishtiyoq bilan qiladi. 1.5 yoshda esa qo'li yetmagan narsani tayoq bilan olish mumkinligini fahmlaydi. 2 yoshdan so'ng so'zlarning mavhum ma'nolarini o'zicha anglagan holatda bog'lashga intiladi. Masalan, erkak so'zini faqat o'z otasi bilan yoki yomg'ir so'zini ko'chadagi suv sepadigan mashina bilan bog'laydi. Bundan tashqari, bolalar 4 yoshlar atrofida bo'lganida
Katta stakanga yarim qilib quyilgan sharbatdan ko'ra bir xil hajmda bo'lsa ham kichkina stakanga to'la quyilganini ko'proq deb ishonadilar. Yoki cracker pechenyesi maydalansa soni ko'payadi deb o'ylaydilar. Asosiysi, bola shu kabi mayda jihatlarga e'tibor bera boshlaydi. Bola ham jismonan, ham aqlan juda tez rivojlanadi. Shuning uchun har bir bosqichda uning rivojlanishini to'g'ri rag'batlantirish kerak. Bunga erishish uchun ota-ona bolaga nima va qachon kerakligini, nimaga qiziqayotganini diqqat bilan kuzatishi lozim. Chunki bolaga eng yaqin insonlar ota-onadir. Xorijiy tilni o'rganish uchun vaqtni to'g'ri tanlash muhim sanaladi. Chunki har bir erta rivojlanish bosqichining o'z vaqti soati bor. Masalan, bola yurishni boshlaganidan so'ng uni rolikli konkida uchishga o'rgatish o'ta mushkul. Ammo endi yurishni boshlaganida konkida uchishga o'rgatish oson kechadi va bir necha oy o'tgach undan hatto ajoyib figuracha chiqishi mumkin. Amerikalik psixolog Makrou egizaklar yordamida tajriba o'tkazdi. Ularning biri 11 oylik, ikkinchisi 22 oylik bo'lganida konkida uchishni o'rgatdi. Natijalar turlicha bo'ldi. Ertaroq o'rgatilgan bola ancha yaxshiroq natijaga erishdi. Shu kungacha ham biz bolalarga u yoki bu ko'nikmalarni o'rgatish erta deb ularning hayotini qiyinlashtirib, eng yaxshi davrini o'tkazib yubormoqdamiz. Bir qoshiq qatron bir xum asalga tatiydi. Bu naql bolalarga ham tegishli. Men nimani nazarda tutganimni tushuntirish uchun sizlarga korxonaning yosh ishchisidan eshitgan bir voqeani aytib beraman. Bir yosh yigitni ishlash uchun xorijga jo'natishdi. Uning ayoli yangi tug'ilgan qizchasi bilan o'z ota-onasi uyida yashash uchun Tahokuga ketdi. Buvi va buva o'z nevarasini juda yaxshi ko'rishar, u bilan ko'p o'ynashar va suhbatlashishar edi. Bir yildan so'ng yigit qaytib keldi va yosh oila yana Tokioda yashay boshladi. U payt gapirishni bilishi uchun qizchaning yoshi juda kichik edi. Ammo gapirishni boshlaganida ota-onasi bu holatdan hayratga tushdilar. Ularning qizi barcha so'zlarni Tahoku shevasida talaffuz qilardi. Bu juda g'alati holat edi, chunki oila a'zolarining barchasi umum qabul qilingan yapon tilida, faqatgina qizcha shevada gaplashar edi. Hattoki bir necha yil o'tib qizcha maktabga borganida ham Tahoku shevasidan qutila olmagan edi. Bola gapirishni boshlashidan avval bu sheva uning miya yo'llari bo'ylab tarqalgan edi. Miyada izlar hosil bo'lganidan so'ng yangilarini hosil qilish uchun eski izlarni o'chirish juda mushkul. Erta yoshda bir qoshiq qatron bir xum asalga tatiydi degan naqlning ma'nosi shundaki, bu davrda bolaga qilingan ta'sir butun umr o'chmas iz qoldiradi. Aniqki, bu ta'sir foydali bo'lishi borasida ota-ona qayg'urmog'i zarur. Qiziqarli buyumlar bo'lmagan bo'sh xona bola uchun zararli. Butunlay tashqi tovushdan ixota qilingan oppoq shift va devorlari bo'lgan bo'm-bo'sh xonani tasavvur qiling. Ba'zi onalar o'ylaydiki, bu yangi tug'ilgan chaqaloq uchun mukammal shart-sharoitdir. Haqiqatda esa hech qanday jihozlarsiz bu xona unga nafaqat befoyda, balki zararli hamdir. Amerikalik professor Brunerning tadqiqotlari natijalariga ko'ra, yosh bola joylashgan muhitning, ya'ni tashqi ta'sirning darajasi uning ongi rivojlanishida sezilarli ahamiyat kasb etadi. U o'z tadqiqotlarini quyidagi dalillar bilan isbotladi. Avval yangi tug'ilgan chaqaloqlarni ikki guruhga ajratdi. Birinchi guruhni biror jihoz bo'lmagan xonaga, ikkinchi guruhni rang-barang gul qog'ozli, rangli shift, xilma-xil ko'rpalari bor, oynadan shifokor va hamshiralar ishlayotgani ko'rinib turadigan xonaga joylashtirdi. Bu yerda hatto musiqa ham ijro etilardi. Ikki guruh ham bir necha oy mobaynida turli sharoitda tarbiya qilindi. So'ngra aqliy rivojlanishni aniqlash testlari o'tkazildi. Har bir bolaga yaltiroq narsa ko'rsatildi va unga yetishish uchun ketgan vaqt orqali uning rivojlanish darajasi aniqlandi.
Natijalar aniq farqlarni ko'rsatdi. Bo'sh va qup-quruq xonada bo'lgan bolalarning aqliy qobiliyati xona jihozlari ko'p xonadagi bolalarga nisbatan 3 oy orqada qolayotgan edi. Ushbu bosqichdagi 3 oylik qoloqlik juda ahamiyatlidir. Chunki bolaning tug'ilishidan 3 yoshgacha bo'lgan aqliy rivojlanishi 4 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan davriga mos keladi. Olimlar bu qoloqlikni to'g'ri tarbiya berilsa, juda tez yengish mumkin dedilar. Biroq bu bolaga nisbatan bosim va katta harakatni talab etadi. Shu kabi tadqiqotlar faqatgina professor Brunner tomonidan emas, balki boshqa ko'pgina psixologlar tomonidan ham o'tkazilgan. Natijalar tashqi ta'sirning mavjud yoki yo'qligi qobiliyatlar rivojlanishiga jiddiy ta'sir etishini ko'rsatdi. Aqliy rivojlanishga ta'sir etuvchi ko'pgina xususiyat turlari batafsil o'rganildi va sinovdan o'tkazildi. Bular tebranadigan belanchak, chizma uchun cho'tkalar, yangi burmalar, yonadigan koptokchalar, rangli qog'ozlar va boshqalar. Garvard universiteti psixologi, erta rivojlanish sohasida tadqiqotlar o'tkazuvchi mutaxassis professor Whiteing tasdiqlashicha, chaqaloq tug'ilishidan uning o'sishi uchun turli shart-sharoitlar yaratilishi aqliy qobiliyat rivojlanishiga sezilarli ta'sir etadi. Bolaga kutilmagan narsalar ta'sir qiladi. 19-asrning buyuk matematiklaridan biri Karl Friedrich Gauss 8 yoshidayoq arifmetik qatorlar yig'indisi formulasini topgan. Gaussning otasi olim bo'lmagan. U oddiy g'isht teruvchi usta bo'lgan. Devorlar, darvozalar, o'choqlarni tuzatgan va o'g'lini ko'pincha ishga olib borgan. Gauss otasiga g'ishtlarni berib turgan va ularni sanagan. Ehtimol, Gaussning matematik qobiliyati kichikligida shunday ko'nikmalar ta'sirida shakllangandir. Men buni hayron qolarli holat deb o'ylamayman. Bunday deyishimga sabab, bundan oldin Honda Texnik Tadqiqot instituti asoschisi Yuhonda Sauchirodan eshitgan voqeamdir. Undan siz nima uchun mototsikllarni yaxshi ko'rib qolgansiz deb so'raganimda, bir muncha vaqt o'ylanib, shunday javob qildi. Qadimda elektr quvvatli motorlar bo'lmagan. Shuning uchun guruchga ishlov berishda yog' motoridan foydalanishgan. Men hali kichik bo'lgan paytimda uyimiz yaqinida guruch tegirmoni bo'lib, u yerdan chiqayotgan motor ovozi qiziq tuyulardi va bobomga ergashib ataylab uni ko'rgani borar edim. Meni olib bormagan paytlarda kayfiyatim yomonlashib, qo'shnimiznikida ovoz chiqarib yig'lar edim. Shu sababli bobom noiloj meni har kuni olib borardi. O'sha paytlarda motorning shovqinli ovozi men uchun alla qo'shig'idek tuyulib, yog' chiqaradigan noxush hidli bu motor nihoyatda sevimli qadrdonimga aylandi. Shu sabab menda mototsikllarga muhabbat uyg'ongan bo'lsa kerak. Go'daklik inson hayotidagi eng ta'sirchan davrdir. Ota-ona uchun ahamiyatsiz va ma'nosiz tuyulgan narsani bola hissiyot va kuch bilan qabul qilishi ehtimoli borki, bu tajriba uning kelajakdagi faoliyati asosi bo'lishi mumkin. Bola kitobdagi rasmlarga qarab, katta odam o'qiydigan hikoyadan butunlay boshqa hikoyani o'qishi mumkin. Bolalar va kattalar orasida idrok qilish hamda sezishdagi farq ular birga rasmli hikoyalar va ertaklarni o'qishni boshlaganlarida seziladi. Montessori xonim, bolalar erta ta'limining kashshofi bo'lgan buyuk italiyalik ayol. U o'z kitobida yosh bolaning xatti-harakatini misol sifatida keltiradi. Ona o'zining 1.5 yoshli bolasiga har xil hayvonlar va ov sahnasining rangli rasmlarini berdi. Bola Montessori xonimning rasmlarini ko'rsatib, o'zining yosh bola tilida mashina, mashina deb takrorladi. U esa mashinaga o'xshagan biror narsani topa olmagach, savol ohangida "Bu yerda mashina yo'qmi?" dedi. Go'dak esa faxr bilan "Mana u!" deya barmog'i bilan rasmni ko'rsatdi. Shunda u rasmga diqqat bilan qaradi. Rasmda kuchuk, ovchi, ot va orqada yo'lga o'xshagan chiziq va
unda bir nuqtani topdi. Bola o'sha nuqtani ko'rsatdi va mashina dedi. Haqiqatan ham u mitti mashina edi. Madam Montessori yana bir misol keltiradi. Ona 1.5 yoshlik o'g'liga rasmli Sambo kitobini berib, ertakni aytib berdi. Sambo ismli qora tanli bola tug'ilgan kuniga berilgan sovg'alarni olib, yo'l yoqalab ketayotgan edi. Yo'lda u yovvoyi hayvonlarga duch kelib qoldi va ularga barcha sovg'alarini oldirib qo'ydi. U yig'lab yubordi va uyiga ketdi. Ammo uyda otasi va onasi uni tinchlantirishdi. U xursand bo'lib, katta bayram pirogi turgan stol yoniga kelib o'tirdi. Xuddi shu oxirgi rasmdagi kabi. Deb ertakni tugatdi onasi va kitobni yopdi. Kichkintoy o'g'li, "Yo'q, u yig'layapti." deb e'tiroz bildirdi va orqa muqovani ko'rsatdi. Sambo u yerda yig'lagan holatda tasvirlangan edi. Shunga o'xshash holatni men yozuvchi Sono Ayakoning qisqa hikoyasida o'qigan edim. U otasining ishi Shimoliy Yevropaga ko'chirilib, u yerda oilaviy yashay boshlagan juda yosh bir bolaning hikoyasi edi. Bolaning do'sti ham yo'q, u yolg'iz qolib, har kuni kitob o'qir edi. Bu tog' rasmi bo'lgan kitob edi. Unda bola tez orada noma'lum sababga ko'ra telba bo'lib qoladi. Keyin bu rasmli kitobning oxirgi varaqi yo'qolib qolib, ertak g'ayrioddiy shaklda tugab qolganini tushundim. Yosh bolaning idrok qilishi o'z-o'zidan paydo bo'ladi va u ko'pincha kattalarga o'zboshimchalik bo'lib ko'rinadi. Shuning uchun biz bolalar bilan muloqot qilayotganda taxminiy fikrlardan voz kechib, xolis fikr yuritishimiz va o'z tasavvurimizni ishga solib, dunyoga bolalar kabi qarashimiz kerak. Bolani notanish odam qaramog'ida qoldirish xatarli. Bir yaxshi, rostgo'y ota-onaning 5 va 4 yoshdagi ikki o'g'li bor edi. Bog'chada kichigini hamma to'g'riligi va xushchaqchaqligi uchun yaxshi ko'rar, katta o'g'lini esa yoqtirishmas, chunki u xomraygan va yomon odatlardan mustasno emas edi. Ota-ona bundan tashvishlanishar va sababini tushunishmasdi. Oxir-oqibat tushkunlikka tushib, shifokorga murojaat qilishdi. Uzoq suhbatlardan so'ng aniqlandiki, katta o'g'il 1 yosh bo'lganida 6 oy mobaynida uni yosh enaga boqqan. Chunki onasi ikkinchi farzandini tuqqanidan so'ng o'zini juda yomon his qilgan. Shifokorning taxmin qilishicha, bolaning hozirgi holati go'daklikdagi ta'sirotlari bilan bog'liq bo'lib, ehtimol avvalroq boshdan kechirgan hodisalari sabablidir. U enaga va o'z o'g'lining bolaligi haqida gapirib berishi mumkin bo'lgan boshqa odamlar bilan uchrashdi. Aniqlandiki, enaga bola bilan sayr qilish o'rniga yigiti bilan eski, qorong'i otxonada uchrashgan va bola ham o'sha uchrashuvlarga guvoh bo'lgan. Bu holat har kuni taxminan 2 soat davom etgan. Albatta, 1 yashar bola enaga bilan yigit nima qilayotganini tushunmagan. Ammo u bir o'zi qolib, qorong'i burchakdan kelayotgan shivir-shivirlarni eshitgan. Bu tovush uning qalbini ishonchsizlik va qo'rquv hissi bilan to'ldirgan. Qizning xavotirli xulq-atvori va aybdorlik hissi ham uning ongida iz qoldirgan. Shifokor xulosasiga ko'ra, bolaning aynan ushbu go'daklikdagi ta'sirotlari uni g'amkin va jizzaki qilgan. Tabiiyki, hayotiy shart-sharoitlar ota-onani o'z farzandini boshqa odamlar qaramog'ida qoldirishga majbur etadi. Ammo umid qilamanki, bu hodisa farzandingizni kimningdir qaramog'iga ishonib qoldirishda ehtiyotkorlik bilan yondoshishingiz zarur ekanligiga ishontirdi. Go'daklikdagi ta'sirotlar bolaning kelajakdagi fikrlash va harakatlanish tarzini belgilaydi. Agar sizdan go'daklikdagi biror hodisani aytib berish so'ralsa, deyarli hech narsani eslay olmasligingizni tushunasiz. Faqatgina istisno sifatida biror bir g'ayrioddiy hodisani eslashingiz mumkin xolos. 2-3 yoshingizdagi biror hodisani xotiriga keltirsangiz ham, uni o'z shaxsiy tajribangizdan emas, balki onangiz va boshqa kattalarning
hikoyalari orqali eslab qolgansiz. Biroq inson bolaligidan boshidan kechirgan barcha narsani eslay olmasligi uni butunlay unutishni anglatmaydi. 3 yoshgacha olingan biror bir taassurot yoki tajriba shakllangan shaxs asosining bir qismi hisoblanadi. Aytishlaricha, gipnozda istalgan shaxs agar u 1 yosh ekanligiga ishontirilsa, 1 yoshdagi harakatlarni qiladi va 1 yoshida aytgan so'zlarini qaytaradi. Buning ma'nosi shuki, yoshlikdagi har bir taassurot ongda doimo saqlanib qoladi. Ta'kidlashlaricha, inson og'ir holatga olib kelinsa, u to'satdan yoshlikdagi holatlarni eslay boshlaydi. Mashhur siyosiy arbob Kukuei Manaka urush vaqtida gospitalda o'lim bilan olishib yotganimda yoshlikdagi xotiralar to'satdan ko'z oldimga keldi, deya hikoya qiladi. Onam meni ibodatxonaga olib borganini, darvoza yonida turgan rohibni, uning yuzini, kiyimini, so'zlashishini barcha tafsilotlari bilan esladim. So'ng u bu xayol haqida onasiga aytib bergan. Buni qarangki, haqiqatan ham 2 yoshligida shunday voqea sodir bo'lgan ekan. Nikko tadqiqot markazi prezidenti janob Mariatsu Minato Xitoyda tug'ilgan va u yerda yoshligini o'tkazgan. Oilasi Yaponiyaga ko'chgach, u Xitoy tilida boshqa gaplashmagan va tilni unutganman deb o'ylagan. Ko'p yillardan so'ng u Xitoyga xizmat safari bilan boradi. Mariatsu Minato biror narsa aytishga harakat qilganida, kutilmaganda Xitoy so'zlari xayoliga tinimsiz kela boshlaydi. Nutqi mutlaqo odatiy bo'lib, shu qadar erkin so'zlashadiki, bu holat o'zini va xitoylik hamkasblarini hayron qoldiradi. Bu yoshlikdagi tajriba miyada muhrlanib qolishini yana bir bor tasdiqlaydi. Boshidan mustahkam asos qo'yilmasdan mustahkam imorat qurishga harakat qilish behuda ketadi. Bu bino tashqaridan chiroyli ko'rinsa-da, baribir kuchli shamol yoki zilzila ta'sirida nuraydi, qulaydi. Erta rivojlanish ham shunday asosdir. Uni boshidan baquvvat qilish kerak. Chunki bino tayyor bo'lganidan so'ng unga asos qurishning imkoni yo'q.